Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boya bir telefon qilaymikin dedim o'zi. So'kibmi? Oxiri ishxonangga olib borib beraman shekilli mashinamni ochildi. Yo'q, ey, aka. Qanaqa? Uxlab ketishga o'rganib qolma. Oynani ichida tortib qolib. Nimalar sotyapsizlar endi? Ko'ring. Reklama qilmaysizmi? Qanaqa aka? Chiqib keladi. Shundoq qo'yib yuboraman, aytib qo'ying. Aqlli bola yasabsan. Shundoq qo'yib yuboraman, aytib qo'ying. Mashinani to'g'irlab qo'ying aka. O'yin yopilmayapti. Hop, hop. Yana nima deydi? Akalarimizni do'konligiga kelishdi. Biz ham keldik. Faqat akani mashinalarini oyna ko'taradigani buzilib qolgan ekan, o'shani remont qilgani keldi. Kelaverasizlar. Remont qilgan bir oyda keldik-ku. Ya bir 2-3 oy bo'lib qoldi, aka. 33 ekan, shundoq eshikdan kiraverganda o'ng qo'lda mana. Kelaverasizlar, любой narsa bor. Faqat uy jihozlari bor.